Ага, hamisha 18 yoshdaman. Nima edi? Xammaga assalomu alaykum, sizlar bilan men Qilichbek. Do'stlar, videoni ko'rdilaringiz, to'g'risini aytaman. Men bu videorolikni ko'rib, prosta shokka tushib qoldim. Shaytonning inson sifat irratchisini birinchi marta internet tarmog'ida ko'rishim. Boshqa millatlarda, chet ellarda ko'rardim. Lekin o'zimizning o'zbek ayollarining ichida yoshi bir joyga borib turshakka aylanib qolgan, oqib qolgan bir kampir mana shunaqa videoroliklar tayyorlaydi deb o'ylamagan edim. Men ochig'ini aytaman, dunyodagi jamiki so'kishlarni hozir birma-ketin taklab aytardim-u, lekin agar sizlarning qarindoshingiz, opangiz, biron bir yaqin insoningiz mana shu inson bo'lib qolganda nima qilar edilaringiz? Bilaman, umuman so'kish tugul urib o'ldirib tashlardingiz. Kenglar do'stlar, videorolik tomosha qilinglar. Jamiki so'kishlarni sizlarga qoldiray, kommentariya sizlar uchun ochiq va ikki og'iz mana shu turshakka gapim bor. O'l bu kuningdan. Yoshing 50 ga borganmi, 60 ga borganmi? To'g'risini aytaman, oqib qolgansan. Yatilgan, uji musurga tashavoriladigan ich kiyimdan battar ahvoling bor. Yana chiqib turib 18 yashar qizga o'xshab muloyim gapirishinga o'laymi? Shunaqa, hamisha 18 yoshdaman. Ha? Bitta narsani aytib o'tayin. Ishlatilgan narsa baribir ishlatilgan odnorazviy. Sen o'shasan. Marhamat do'stlar, videorolik tomosha qiling. Kommentariyada sizlar fikrlaringizni kutib qolamiz va maksimal darajada layk bosib do'stlaringizga tarqating. Rahmat hammaga. Tomana, tomi ketgan alvasta debsan. Kirib rasmlaringni ko'rdim. Bitta pakana ekan ekansan, bo'yi past pakana. Badaning oppoq, pesga o'xshagan bitta pakana ekansan. Men seni tepmadim, sen erinmasdan kirib menga komment yozibsan, pakana. Bilasanmi? Oy, o'zi bitta pakana bo'lsin. Bo'ying zo'rg'a yuradi ekan, pesvatcha. Meni tekib nima qilasan? Men seni teksam, ух, очень больно будет. Пакена. Бабана куёш кормаган пакена. Янып күйүп кетиапсыңбы? Янып күйүп кетиапсыңбы? Ашнака, хамиш 18 жаштаман. Неме эти? Неме эти? Bir o'zini ko'rsatchi, man bir ko'raychi, ko'rsatchi o'zini.